O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 32 yilligi bayramiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish kasaba uyushmalarining ishtiroki to'g'risidagi qarori va O'zbekiston ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Respublika kengashi ijroiya komitasi qarori hamda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining Qoraqalpog'iston kengashi ijroiya komitasi qarorlari ijrosini ta'minlash maqsadida Ellikqal'a ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmalari tumani bo'linmasi kengashi tomonidan maktabgacha va maktab ta'lim bo'limi tasarrufidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagog tarbiyachi va ishchi xodimlar o'rtasida kuni kecha sportning voleybol turidan sport musobaqasi o'tkazildi. Tumanning 61 sonli ixtisoslashtirilgan umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazilgan sport musobaqasida tumanda faoliyat yuritib kelayotgan 34 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan 340 nafar pedagog tarbiyachi va ishchi xodimlar ishtirok qildilar. Har bir jamoa g'olib uchun astoydil kuch sinashdi. Musobaqani malakali murabbiylar kuzatib, jamoalar ballarini hisoblab borishdi. Musobaqa yakunida Ellikqal'a tuman va fan xodimlar kasaba uyushmasi tuman bo'linmasi mas'ullari tomonidan g'olib bo'lgan jamoalar e'lon qilinib, ularga diplom va jamoa a'zolarining har biriga qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi xodimlari o'rtasida bayram arafasida ana shunday tadbirlar, sport musobaqalari o'tkazilishi va munosib taqdirlanishi albatta ularga bayram kayfiyatini ulasha oldi.